Assalomu alaykum obunachilar, kanalimiz kuzatuvchilari, kanalga yangi kirib turganlar. Bugun ayrim qonun qoidalariga o'zgartirish kiritildi, qonunlar kuchaytirildi. Do'stlar, videoni ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, yaqin do'stlaringizga ulashib qo'ying. Sababi bu chiqarilgan qonunlar jiddiy. O'zbekistonda yurgan insonlar hammasi bilishi shart. O'zingizni, oilangizni va yaqinlaringizni asrang. Hammaga sog'lik salomatlik tilab, videoni boshlaymiz. Karantin qoidasini buzganlar 10 yilgacha qamalishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Jinoyat protsessual kodekslariga hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonunni imzoladi. Bu haqda Adliya vazirligi matbuot xizmati ma'lum qildi. Qonunga ko'ra, sanitariyaga oid qonun hujjatlarini yoki epidemiyaga qarshi kurash qoidalarini buzganlik uchun jinoiy javobgarlik kuchaytirildi. Xususan, sanitariyaga oid qonun hujjatlarini yoki epidemiyaga qarshi kurash qoidalarini buzish, shu jumladan karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda tarqalishi sharoitida davlat sanitariya nazorati organlarining tibbiy tekshiruvdan o'tish va davolanish, karantinni o'tash uchun belgilangan joylarga yetib borish hamda ushbu joyni belgilangan muddat davomida tark etmaslik, kasallik yuqishi mumkin bo'lgan davrda muloqotda bo'lgan shaxslar va borilgan joylar haqidagi ma'lumotlarni oshkor qilish to'g'risidagi hamda boshqa qonuniy talablarini uzrli sabablarsiz bajarmaganlik, odamlarning ommaviy kasallanishi yoki zaharlanishi real xavfini keltirib chiqarsa yoxud odamlarning ommaviy kasallanishiga yoki zaharlanishiga olib kelsa, buning uchun 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilanadi. Hozirga qadar ushbu muddat 3 yilgacha bo'lgan. Agar o'sha harakatlar odamning o'limiga sabab bo'lsa, ozodlikdan mahrum qilish jazosi muddati 5 yildan 7 yilgacha etib, bir qancha odamlarning o'limiga sabab bo'lsa, 7 yildan 10 yilgacha etib belgilandi. Ilgari ushbu muddatlar tegishlicha bo'lgan. 3 yildan 5 yilgacha, 5 yildan 8 yilgacha. Karantinga olishga qarshilik qilish 30 kun qamoq, niqobsiz yurish bazaviy hisobning minimal miqdorining 5 baravari bilan jazolanadi. Qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi niqobsiz yurganlik uchun javobgarlikni nazarda tutuvchi qism bilan to'ldirildi. Unga ko'ra, karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda tarqalishi sharoitida vakolatli organining maxsus talablariga zid ravishda jamoat joylarida niqobsiz bo'lish bazaviy hisobning minimal miqdorining 5 baravarigacha 1,115,000 so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Shuningdek, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks tibbiy yo'sindagi majburlov chorasini karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi va tarqalishi sharoitida qo'llashni nazarda tutuvchi 29-2-modda bilan to'ldirildi. Unga ko'ra, karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar paydo bo'lishi hamda tarqalishi sharoitida epidemiyalarga qarshi kurash qoidalarini buzgan shaxsga nisbatan davlat sanitariya nazorati organlari tomonidan karantinni saqlash yoki davolanish tarzidagi tibbiy yo'sindagi majburlov chorasi qo'llanilishi mumkin. Tibbiy majburlov chorasi 30 sutkagacha bo'lgan muddatda ma'muriy jazo tayinlash bilan birga qo'llaniladi. Tibbiy yo'sindagi majburlov choralarining ijrosi davlat sanitariya nazorati, ichki ishlar va milliy gvardiya organlari tomonidan ta'minlanadi. Yuqumli kasalliklar haqida yolg'on ma'lumotlar tarqatganlik uchun jazo kuchaytirildi. Qonunga muvofiq, karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar tarqalishi haqida aholi orasida asossiz vahima tarqalishining oldini olish, jamoat xavfsizligini ta'minlash hamda mutasaddi idoralarning normal faoliyat yuritishi uchun sharoit yaratish maqsadida Jinoyat kodeksi 244-5-modda bilan to'ldirildi. Unga ko'ra, karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklarning paydo bo'lishi hamda tarqalishi sharoitida karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar tarqalishi haqida
haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumotlarni tarqatish. Ba'zi hisobning minimal miqdorining 200 baravarigacha 44 million 600 ming so'm miqdorida jarima, 300 soatgacha majburiy jamoat ishlari, 2 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan jazolanadi. Mazkur ma'lumotlarni nashr qilish yoki boshqacha usulda ko'paytirilgan matnda yoki ommaviy axborot vositalari, shuningdek internet orqali tarqatish. Ba'zi hisob minimal miqdorining 200 baravaridan 400 baravarigacha, ya'ni 44 million 600 ming so'mdan 89 million 200 ming so'm miqdorida jarima, 300 soatdan 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari, 2 yildan 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari, 3 yilgacha ozodlikni cheklash, 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran kuchga kiradi.